Alo, selamun aleyküm. Ve aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Selamun aleyküm. Ağzım var, yaptın mı? Ha, kere yaptı, yapar orayı. Daha ne şu saytlarda videolar oladı, şundan bir soru tokulup oladı, bir böyle video istedi. Alo. Yapın, yapın, işte yapız. Yapın mı, yaptın mı oğlum? İşte yapız, yapıverin, işte yapız. İşte yapız, yapıverin. Kabirlerde ziyaret kılıçlık hakkında video okuyandı kendisi de, şu videoyu özüm toparlamadım. Saytten endişe edeyim, hoşuma fırgat etsem. Kabirlerde ziyaret kılıç caizdir siz. Yani kabirden, kabirde yotken adam orkali bir nerse soruşam caiz diyen caizdir. Şey, yapılar kırkılı kop gitken egen de. Şey. Aşağıda o yüzden bir soru geçildi onu. Kırkılı pop gitmeken, kırkı pop mu işken? Sizge okşagen buradarlarımızın aldaş için... Sizge okşagen buradarlarımızın aldaş için... Közü yedi şamgalat kılış için... Asıl membeden uzaklaştırış için... Hareket kılıyetken, uşa montajını... Orkası da turgen... akseriyeti valatı zina adamlar. Valatı zinalar. Onası tukkan, otasıdan hıcalat kılıp, yani otası yok uşa mantasçılarda. Ular şu işlerde kılış yaptı. Ve halen ki uşa siz körgenler seni yakında asıl manbasını kop koyduk. Benim profilimde, Facebook profilimde durdu. Uşa cayda aslı da hulasa kıp koyaylık. Kabirlerge barıp hıtap kılış cayiş, cayiz. İmam Müslüm'de rivayet var. Peygamber aleyhissalatu vesselam kabristonga kirganda kabir odoblari to'g'risida aytganlar: Assalomu alaykum ahlad diyar minal mu'minina wal mu'minat. Mu'min va mu'minalardan iborat ey qabristondagi yotganlar. Assalomu alaykum deb xitob qilish to'g'ridan to'g'ri. Tirik odamga xitob qilishlikni payg'ambar alayhissalom o'rgatyaptilar. O'sha siz eshitgan video rolik qisqa kesilgan rolikdagi gap abrori gap emas u. Hadis orqasida hadis bor. Va barcha ulamolar ittifoq qilgan narsa. Qabrlarga xitob qilish joiz. Assalomu alaykum ahlad diyar. Ya'ni qabriston, diyordan murod qabriston egalari, qabrda yotganlar. Bu joiz. Ikkinchisi payg'ambar alayhissalotu vasallamning qabrlariga borib u kishiga xitob qilish joiz. Va bunda payg'ambar alayhissalotu vassalomga istasqi li ummatika fa innahum qad halaku deyish joiz deganman. O'sha joizligi to'g'risida ixtilof bor u jumhur joiz deydi. Qanday ixtilof bor? Payg'ambar alayhissalotu vassalomga xitob qilgan sahoba Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu bo'lganlar. Bu hadisni Imom Ahmad musnadlarida keltirgan. İmam Bayhaqi ham bu rivoyatni keltirgan, İmam Buxoriy Tarixul Kabirda bu rivoyatni keltirgan, İbn Hajar Asqaloniy bu rivoyatni keltirib, isnaduhu sahih degan. Sanadi sahih bu hadisni degan. Ya'ni nima deyapti Bilal radhiyallohu anhu? Bu muazzin Bilal emas, bu boshqa Bilal. Bilal ibn Haris. Muazzin kim edi? Bilal ibn Rabah u. Bu boshqa sahoba. Sahoba Rasulullohni ko'rgan. Qabrga kelib payg'ambar alayhissalotu vasallamga ya Rasululloh deyapti. Qabrga payg'ambarimiz qabrda yotibdilar. Istasqili ummatika ummatingizga yomg'ir so'rab bering deyapti. Tirik odamga kelib haqqimga duo qiling deymiz-ku biz. Xuddi shuni payg'ambar alayhissalomning qabrlariga borib qilyapti sahoba. Va bir muddatdan keyin uxlayapti, uyqusida payg'ambar alayhissalom kelyaptilar tushida. Aytyaptilarki, sizlar yomg'ir berilasizlar, Umarga borib ayt, al-kaysu val-kays, kalima shu kalima keladi. Umarga borib ayt, ummatda g'amida mahkam bo'lsin, deb aytadilar. Bilal o'rnidan turib to'g'ri Hazrati Umarni oldilariga keladi. Hazrati Umar radhiyallohu anhuga bu gapni aytadi. Shunaqa qildim. Tushimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rdim va sizga
bu gapni gapirdilar deganda Hazrati Umar yig'laganlar. Meni esladilarmi deb. Keyin Hafsa onamizga iltimos qilganlar payg'ambar alayhissalotu vasallamning muborak to'nlarini so'rab olganlar. Olib o'shani kiyib chiqib, keyin istisqo namozi o'qishgan. Madinadagi ocharchilik paytidagi hadis bu. Keyin o'shandan keyin yomg'ir yoqqan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Bilolni yoqalardan ushlamadilar. Nimaga qabrga xitob qilyapsan? Nimaga qabrga qabrdagi kishiga istisqo qilib, u kishidan madad so'rayapsan demaganlar. Bu yerda istisqoni Allohdan so'rash turibdi. Faqat Rasulullohni o'rtaga vasila qilyapti. Vasila bobi bu. Vasila bobida men hammasini keltirganman o'sha suhbatda. Birinchidan, to'g'ridan-to'g'ri tirik odamni vasila qilish joizmi? Joiz, bil ittifoq. Amallarni vasila qilish joizmi? Joiz, bil ittifoq. Payg'ambar alayhissalotu vassalom vafot etganlardan keyin vasila qilish joizmi? Joiz, bunda jumhur aytadi. Ba'zi muhaddislar joiz demasa-da, aksar ulamolar ahli sunna buni joiz deydi. Mana bu hadisni dalil qilishadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan boshqa odamlarni vasila qilsa joizmi desa, bu to'g'risida ixtilof bor endi. Ba'zilar joiz deydi, ba'zilar joiz emas deydi. Xuddi bu biz to'g'ridan to'g'ri Allohdan so'raymiz deyapti. Shu mavzuni tagida ya'ni dalilni qabul qilgisi kelmasdan o'zini nafsini oldinga qo'ygan odamlar. Ha, to'g'ridan to'g'ri biz ham so'raymiz. U ham to'g'ridan to'g'ri so'rash aslida. Lekin payg'ambar alayhissalotu vasallamning oldiga kelib haqqimga duo qiling. Abu Bakr Siddiqning oldiga kelib haqqimga duo qiling deyish. Yoki hozir bir ahli ilmni oldiga borib meni haqqimga duo qiling desa shirk bo'ladimi? Shirk bo'lmaydi. Siz ham o'zingiz to'g'ridan to'g'ri duo qilsangiz bo'laveradi, lekin bu odamni o'zingizdan ko'ra Allohga yaqinroq deb bilganingiz uchun uni haqqimga duo qil deyapsiz shu. Buni joizligida ittifoq bor. Endi vafot etgan kishilar to'g'risida. Dunyodan o'tib ketgan valoyati ma'lum. Masalan payg'ambar alayhissalotu vasallam to'g'rilarida hech kim ixtilof qilmaydi. U kishining gunohlari kechirilgan. Najot manbasi u kishi. U kishini vasila qilish to'g'risida jumhur aytadi, joiz deydi. O'tganlardan keyin ham. Payg'ambar alayhissalomdan boshqa odamlar to'g'risida joizmi desa ixtilof qiladi. Ba'zilar joiz deydi, ba'zilar joiz emas deydi. Joiz deganlar bir qancha hodisa voqealarini dalil qilishadi. İmam Buxoriyni, İmam Buxoriyni xo'p, qaysi kitob deydi? Aniq manbasi hozir esimda yo'q, yoki aniq bo'lgan hodisa. Buxoroda o'ta qattiq qahatchilik bo'ladi, qattiq. O'sha qahatchilik paytida odamlar chiqib, İmam Buxoriyni vasila qilishib, mana shu yotgan zotni hurmatidan bizga yomg'ir bergin deb istisqo namozi o'qishganlari va yomg'ir yoqqanligi to'g'risida asarlarda turibdi. Bo'lgan hodisalar, tajribalar. Mo'g'ullar butun islom ummatini bosib oldi. Butun islom ummatini. Bosganda ham parokanda qilib tashadi. Abbosiy xilofatini cho'ktirdi. Abbosiy xilofat qolgani yo'q. Suqut, inqirozga uchradi. Bag'dodni xonavayron qildi. Xuloku butun kutubxonalarni yoqtirdi. Hech kim ularga qarshi bir samarali ish qila olmaganda ulamolar aytishganki, Imom Buxoriyni sahih to'plamlarini xatm qilib, shuni vasila qilib duo qilaylik deyishgan. Ya'ni askariy quvvat harakatlardan tashqari bu. Ular ham bo'lsin, xatmi Qur'onlar, ular ham bo'lsin. Lekin shu bilan birga Imom Buxoriyning sahih to'plamlarini ham vasila qilaylik deyishgan va mana shu vasilalar xatmi Buxoriy bilan mashhur bu. Barcha sahih Buxoriyni tafsirini tarjimasini qilgan paytimizda Hasanxon qori, Husaynxon qorilar bu masalalarda ma'lumot to'plashgan. Oltin silsila degan kitob bor, ho, tarjima. Borib birinchisini ochib o'qing o'sha yerda. Imom Buxoriyning sahih to'plamlarini xatm qilish. Xatmdan ko'zlangan maqsad nima desa, vasila. Birinchi xatm tugaganda eng birinchi o'sha mo'g'ullarning ustidan g'alaba qilganlik xabarlari kelgan. Kelgan shunaqa xabarlar. Mana shu gaplar gapirilgan. Endi bu sharafsiz montaj qilib yurgan valati zinolar, men bularni aniq bilib turibman. Ya'ni ba'zilarini to'g'risida xabarim bor. Masalan o'sha Burxoniddin oti bilan ishlayotgan Alixon To'ra nomi bilan
ishlab shunaqa montaj ish qilayotganlar varatasinolar. Yetimxonadan olingan odamlar bular. Bular 24 soat mana shu ish bilan mashg'ul. Islom ummatini, xususan yoshlarni bularning qarmog'iga ilinishini oldini olgan kim bo'lsin, ularga qarshi montaj qilishlikka vazifalangan odamlar. Keyin bularning qilayotgan ishlari fosh bo'lsa ham tavba qilmaydigan odamlar, chunki ularda iymon tushunchasi yo'q. Aksariyati munofiq odamlar, aksariyati vazifador odamlar. Vazifador. Masalan, bir insonni ha degan gapini montaj qilib yo'q dedirish. Bir insonni Qur'oni Karim yoki hadisi shariflar bilan dalil keltirib aytgan xulosasini o'zini olib dalillarni olib tashab mana bu kofir mushrik deb tarqatish musulmonning ishi emas bu. Bu ish bilan qadimda munofiqlar shug'ullangan. Oysha onamizni o'sha karvondan qop ketganlarini montaj qilib zino qildi deb gap tarqatgan Madinada. Munofiqlar kimligi ma'lum emas, qidirib topolmaysiz. Borib ushlab bo'ynidan tortib olib kelib mas'ul qila olmaysiz, javobgar qila olmaysiz. Nimaga? Berkim bo'lgan. Berkim bo'lgan. Aksariyati valati zino. Bu meni gapim, men gapimga javob beraman. Agar yuzma yuz chiqib turib menga isbotla desa, kesin. Nimaga kela olmaydi? Ma'lum odamlar. Ma'lum. Bu ish bilan shug'ullanish uchun toza qonli odam bo'lmaslik kerak. Ya'ni toza nasabli odam bu ishni qila olmaydi. Toza iymoni bor odam bu ishni qila olmaydi. Siz ko'rgan narsa shu. Yana bittasi aytayapti menga. Qoraka, mana shu montajmi deb so'rayapti. Ha, yonida anu likillab turgani haqiqiy bu. Men gapirib turibman, yoniga bitta ya'ni go'yo shaytonni suratini qilib qo'ygan, u meni vasvas qilayotgandek qilib qo'ygan. U haqiqiymi? Montaj u, toza montaj ko'rinib turibdi-yu. Qanaqasiga montaj bilan musulmon odam xulosa qiladi? Uni javobini aytganmiz Asadbek Xatamov. Siz meni Facebookdagi sahifamga kirasiz. O'sha joyda nima qilingani aytilgan. Keyin Amerikada Akrom Mahmudov degani tarqatyapti buni asosan. Hozir oxirgi kunlarda nimaga? Bismillah. Instagramdagilar o'ng qo'lda ishdim, bu o'ng qo'l. Aytib qo'yay, shuni ham hozir muhokama qilishadi. Qolgan tomonlarda o'ng qo'l qilib qo'yganmiz. Xullas, Akrom Mahmudov degani tarqatyotibdi. Akrom Mahmudov kim o'zi? Akrom Mahmudov uchiga chiqqan isqirt. Payg'ambar alayhissalotu vassalom qaytargan ishlarni eng oldida turgan odam. Bir joyda nima deyapti? Sizga hozir Akrom Mahmudovni unaqa biz montaj qilmaganmiz. Aytgan gapi bor. Akrom Mahmudovni o'zini aytgan gapi bor. Qo'yib beraman sizga hozir. O'sha suhbatda ham qo'yib qo'ydik. Unaqa boshqa odamlar bilan ko'p ham ishim yo'q. Asha videoingiz joni achitdi, o'zingizdan so'rayapman. Asli qanaqa bo'lgan, topolmaganligim. Yaxshi, siz so'raganingizga tashakkur. Siz so'rayapsiz. Lekin aksar odam so'rayapti. Alloh subhanahu va taoloning hikmati ekanda, bular mana shunaqa qilib go'yo, mana shunga o'xshagan ishlarni qilib obro'sizlantiramiz. Menga masalan obro' kerak emas, lekin ular meni odamlar eshitayotganini ko'rib kechasi bilan uxlamayapti. Menga bo'layotgan e'tiborni ko'rib hasaddan uyqusi qochgan. Uyqusi qochgan, shu dunyoni o'zida yo'q hasad o'ti bilan qovrilib yotibdi bechoralar. Battar bo'llaring, menga kerak emas o'zi. Buni obro'sini tushirishimiz kerak deb urinyapti. Mana sizga o'xshagan birodarlarimizga bu narsa yetib borib, siz to'g'ridan to'g'ri chiqib o'zimdan so'rayapsiz. Endi to'g'ri xulosa qilasiz, meni suhbatlarim to'g'riligini ko'rasiz. Qaytanga yana ular menga xizmat qilyapti. O'zi bilmagan shaklda. Mana hozir bitta ko'rsatganmiz. Abdulloh domlani hozir. Bilasizda siz? Hozir, hozir. Keyin nima bu? Kalimasini Allohdan so'rashlik bu. Qirg'izlardan, qirg'iz og'alardan ana qilinglar. Qirg'iz og'alarni qaranglar. O'zi ozganagina qirg'izlar. Ozganagina qirg'izlar. Ularda puli ham O'zbekistondagidek boy davlati ham yo'q, xalq anosi ham yo'q. Lekin himmati bor. Ularda shijoati bor. O'zbeklar tayyuf kela xizalak. Kesyol kela, plosib ketdi kela hammasi.
Gap eshityapsizmi? Qirg'izlarning puli ham yo'q, hech narsasi yo'q. Hech narsasi yo'q, lekin o'zbeklar hammasi dayuz, hammasi hezalak gala bo'lib ketgan deyapti. Mana shu tushunchadagi odamlar bular. Bularda millatchilik, bularda shu o'zini gapini to'g'rilash uchun o'zini millatini ommatan hammasini deyiz devora oladigan darajadagi odam. Masalan, men o'zbekman. Qavm o'laroq, millat o'laroq o'zbekman. Musulmonman o'zim. İbrahim alayhissalotu vasallamning millatidanman. Qavmiyat o'laroq o'zbekman. Shu bilan birga qirg'iz meni qardoshim. Qirg'iz tilida gapiradi, meni millatimdan u ham. Bitta millat qirg'iz o'zbek. Tojik ham bitta millat, turkman ham bitta millat. Bu millatlar hammasi o'zining qavmiyatiga aloqador. O'zbeklarning hammasini bu hezalak deyapti bu iflos. Amerikada yuribdi, atrofida shu bilan so'rashib yurgan o'zbeklarga aytish kerak, nomus qillaring. Shu bola Akram bilan so'rashib yurganlar, shuni gapini qo'llab yurganlar, buni gapiga rozi odamlar. Masalan, men rozi emasman. O'zbeklarning ichida qanaqa mushiklar bor, qanaqa aytgan gapiga javob beradigan odamlar bor. Ha, biroz Rossiyaning bosqini ostida biroz tariximizdan, dinimizdan uzoqlashib, axloqimiz bütün dünyada biroz orqada qolgan jihatlarimiz bor, lekin bu millat nomusini yo'qotgani yo'q. Bu millat iymonini yo'qotgani yo'q. Bu millat ular sanayotgan, Amerikada o'tirib olgan bu Akram Mahmud aytayotganining singari hezalak emas, ular hezalak. O'sha Mahmudni o'zi hezalak. Galuboylarga arenda to'lab yurgan bola. Amerikada. Shu bolani gapini shu tarqatyapti. Ya'ni meni gapimni montaj qilib shular tarqatyapti. Shuni gapiga ishonib yurishibdi. Maynun kimligini ko'rsatish uchun ko'rsatdim. G'ibbat bo'lib qolmayaptimi? O'zi yo'q u odam. Kim aytdi sizga o'zi yo'q? Seni o'zi ko'rganman. Kim aytdi sizga o'zi yo'q? Qanaqa deydilar? Qattan bilasiz yo'q. Yo'q. O'tiribdi hammasi. Hozir o'yatdi endi. Hammasi o'tiribdi. Jonli efirda ketyapti. Bu yerda g'ibbat yo'q. Bu yerda g'ibbat yo'q. Men bu uni eshitganman men. Undan ham o'zim yetarli xulosam chiqarganman. Nima deb xulosa chiqargansiz? Endi o'yatda hamma deganda umumiy siz umumiy tushunmoqchi shaklida o'zbeklarni. Endi haligi televizorda yo'qsiz ham qayerga qarasiz aynaqa to'lib ketdi-yu hozir. Hamma degani nima degani lug'atda? Hamma degani ba'zisi degani nima? Ko'p odam degani yani bir katta jamoa degani. Qatta aytgan. Hamma degani butun O'zbekiston o'zi. O'zi ham O'zbekistonli bo'lsa kerak o'zi. Ha, o'zini ham hezalay deyapti, ha? Hammasi deyapti. O'zbeklar hammasi hezalay deyapti. Siz o'zbekmisiz? Men musulmonman. Siz o'zbek emasmisiz? Men musulmonman, o'zbekda oilasi sizga gapirish tilim o'zbekcha. Diningizni so'rayotganim yo'q sizni. O'zi? Diningizni musulmonligini bilib turibman. Sizni qavmingiz o'zbek qavmidanmisiz, o'zbek millatidanmisiz? O'zbek qavmidanmi? Sizni hezalay deyapti. Oqlayapsiz siz, yo'l qidiryapsiz unga. Meni montaj qilib qo'ygan videoyimdan shubhalanyapsiz. Uni gapiga ya'ni ta'vil izlayapsiz. Qani xolislik? Hamma degani ko'pchilik deganimiz. Qayerda hamma degani ko'pchilik degani? Men filologiyada o'qiganman, jurnalistikani bitirganman, adabiyotga aloqam bor, tilim adabiyot bilan chiqqan. Hamma degani u. Ko'pchilik degani emas. Ko'pchilik degani ko'pchilik degani. Aksariyat degani ko'pchilik degani. Hamma deganda sizni ham aytyapti, meni ham aytyapti. 733 ta mana yerda Instagramda turgan o'zbeklarni Facebook'ta 700 dan oshiq odamlarni, YouTube'da hamma o'zbeklarni 40 million o'zbekni aytyapti. Siz agar ulardan emasman desangiz, o'zingiz uzr davolab bilmay aytib qo'ydim. Ulardan emasman, uzr bilmay aytib qo'ydim. Yo, men siz orqali ularga masaj, ularga xabar jo'natmoqchiman siz orqali. Hammasi ko'rib turibdi. Hammasi joyida. Sizga o'xshagan yoshlarda shunaqa tushuncha bor. Promoy montajlar orqali noto'g'ri tushuncha bor. Hozir siz men sizga alohida tashakkur aytaman. So'rayapsiz. So'ramasdan yuribdi. Uzoqdan mana shunaqa degan-ku, unaqa degan-ku. Mana sizga dalilini keltirdim, kitoblargacha keltirdim. Aytilgan gapning orqasida nima borligini keltirdim. U gap abrorning gapi emas. Lekin buni tarqatayotgan odamning hamma o'zbeklar dayus,
hamma o'zbeklar hezalak deganiga menga oyat keltirsin, hadis keltirsin. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis bor. Kim millatchilik bilan faxrlansa, otasinikini tishlabdi deganlar. Usmon radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bu hadisni. Usmon radhiyallohu anhu o'ta hayoli odam bo'lganlar. Bunga o'xshagan masalalarni ko'pchilikning ichida aytish g'alati tuyulgan. Odamlar aytganki, "Ey Usmon" deyishgan, "Shu gapni siz aytayapsizmi?" degan. Nimaga ajablanasanlar deganlar. Buni payg'ambar alayhissalotu vasallamning biz bir zot o'zlaridan eshitganman degan. Yuzma-yuz o'zlaridan eshitganman. Mana shunaqanki millatchilar otasinikini tishlabdi deganlar. Ulamolar buni sharhida aytishganki, har bitta jinoyatni jazosi bor. O'g'rini qo'li kesiladi, zinokor darralanadi, uylangan bo'lsa toshboron qilinadi, boshqa jinoyatchiga jinoyat jazosi beriladi. Millatchilik bilan shug'ullanadigan millatchilarga, u undoq, bu millat bundoq, qirg'izlar undoq, o'zbeklar mundoq deganlarga jazo shariatda mana shu gap. Mana shu gap. U o'sha Akrom, o'sha otasinikini tishlaganlardan. Qo'pol ku gap. Hadis bu. Tarafini olganlar ham shulardan. Tushunarli. Shuning uchun tushunarli. Dalilga ergashing. Qo'p, keyingi savolingiz. Aysha, hozirgi savolda endi siz javob bersan. Abdulloh domlani bilasiz-da o'zingiz. Endi men Abdulloh domlani eshitaman o'zi. Xo'p. Qo'yinglar gapam eshitaman. Shirkni birinchi boshlanishligi haqida aytib o'tganda xuddi aysha siz aytgandek, hani payg'ambarni tanigan solih odamlarni shayton kelib ularga bir do'mlik daraxtda shu nomi bilan nomlab qo'yadi deb turib, kelgan odamlarni shirkka burib yuborgan deb aytganda, o'shinga kirib ketolmadim bu qabrlardan so'rab berishlik. Hozir siz mavzuni tushunmadingiz shekilli. Qaytadan aytaman shekilli sizga. Qabrdan so'rash, qabrdan so'rash, eshiting. Qabrdan so'rash Alloh berishi kerak bo'lgan narsani qabrdan so'rasa shirk bo'ladi. Lekin qabrdagi yotgan zotga xitob qilib, "Istasqili ummatika" degan matnni sahoba aytayapti, sahoba. Bu vasila deyiladi. Qabrdan so'ralmayapti bunda. Qabrdagi zotdan Allohdan so'rab berish aytilyapti. Duo qiling haqqimizga deganga o'xshagan gap bu. Joizmi, joizligiga shu dalil deyapmiz biz. Dalil hadis bor, joiz. Salafiylar joiz emas deydi buni. Bu shirku deydi, buni anaqa qilish kerak u sizga o'xshab mavzuni tushunmasdan boshqa tomonga buradi. U solih odamlarni rasmini chizib qo'yib, keyin ulardan but paydo qilgan Nuh alayhi salatu vasallamning avlodlarida chiqqan shirk, u mutlaqo shirk. Uni biz ham aytamiz. O'sha matnda siz men to'g'risini qo'yib qo'yganimni eshiting, davomida aytdim mana. Bu joyda dedim, qabrda yotgan odamdan Allohdan so'rash kerak bo'lgan narsani so'rasa shirk bo'ladi. Ey qabrdagi zot, menga farzand bering desa kofir bo'ladi. Kofir bo'ladi, bunda hech kim ixtilof qilmaydi. Lekin qabrdagi yotgan zotni vasila qilsa, vasila to'g'risida oyat bor Qur'onda. Wabtagu ilayhil vasilata deydi Alloh taolo. Allohga erishish uchun vasilalar izlang deydi. To'g'ridan to'g'ri duo qilsangiz ham bo'laveradi. Vasilalar orqali duo qilishlikni Alloh taolo o'zi Qur'onda aytibdi. Madad kalimasi yumdidkum bi alfin minal malaikati Qur'oni Karimda, Badrda, Uhudda Alloh taolo farishtalar bilan madad berdi deyapdi. Alloh taolo o'zi kelib yordam bermaydiki, farishtalar yordam beradi kelib. Shirkmi, shirk emas. Masalani to'g'ri tushunish uchun ilm bo'lish kerak. Bir masalani mantiqan, ya'ni dalil bitta, dalil tushunchasi bor. Bir masalani mantiqan o'ziga tushunmaganligi uchun shirk deb nomlab olish to'g'ri emas. Bu nima degani? Qabrdan to'g'ridan to'g'ri Allohdan so'rash kerak bo'lgan narsani qabrdan so'rasa shirk. Shirk, buni hech kim inkor qilmaydi. Lekin qabrdagi zot payg'ambar alayhissalotu vasallamga istasqili ummatika tushundingizmi shu jumlani? Arabchani bilmayman, endi tushuntirdim. O'rtamchi qilib, aksi odam orqali so'rattirsa, istasqi degani, istasqili ummatika degani, is'alli ummatikal matar minalloh degani. Allohdan ummatingiz uchun yomg'ir so'rab bering degani.
Mesela kattaroq bir odam oldiga borib haqqimga duo qiling deganmiz hech siz? Yo'q. Nimaga duo so'ramaganmiz hech kimdan? Yo'q. Onangizdan duo so'raganmisiz? Yo'q. Nimaga? Onangiz duosini olmaganmisiz? Yo'q, unaqa narsalarni so'ragani to'g'riroqmi, uyataman dedim. Duolarni oling. Ko'r endi ba'zi odamni o'zini oilada siyosiy holati bo'ladi-da, ya'ni anaqasi. Masalan, onangizdan duo olishlikni joiz deb bilasizmi shariat bo'yicha? Shirk demaysizmi? Yo'q. Shirk emas, to'g'rimi? Lekin xuddi shuni sizga Abdulloh domladan eshitdim. Kimmidir shunaqa qilib o'rtaga qo'yib duo qilsa shirk bo'lar ekan desa, siz aytasizki, yo'q, bu masala boshqa masala deysiz. Bu masala Abdulloh domlani unaqa aytgan gapi yo'q. Yo'q, o'shani aytayapman. Boshqa masala, ya'ni siz aytayotgan rasmni qilib keyinchalik butga aylanib ketishligi boshqa masala. Uni shirkligini hamma ittifoq qiladi. Lekin vasila masalasi bor. Vasilada vasilani turlari bor. Birinchisi tirik odamni vasila qilish joiz. Amallarni vasila qilish joiz. Bil ittifoq. Bunda ixtilof yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni vafot o'tganlaridan keyin, vafot qilganlaridan keyin u kishini vasila qilish joiz. Bu to'g'risida ittifoq bor, ya'ni jumhurni ittifoq bor. Faqat ma'lum bir odamlar bor. Zohiriylar, qadimda hashaviylar edi ular, bugun salafiylar nomini olgan. Ular payg'ambar alayhissalotu vassalomni vafotlaridan keyin ham vasilani joiz emas deydi. Mana shu masaladan kelib chiqyapti. Tushunmovchilikni tarqatish. Bizni dalillarimizni shuning uchun kesib tashlashyapti. Abror o'zi gapirgan bo'lib tarqab tursin, chunki bizni e'tiqodimizga zarba berib qo'yyapti degan ma'noda qilishyapti bu ishni. U dalil bor. Bular nima qilishyapti hozir? O'sha Bilal ibn Xoris radhiyallohu anhu ning hadisini Malikud Dardagi majhullikni sabab qilib ko'rsatib, hadis zaif deyshyapti. Hadisni Ahmad ibn Hanbal sahih degan, hadisni İmam Buxoriy Tarixil Kabirda keltirgan, İbn Hajar Asqaloniy hadisni sahih degan, shuncha sahihlarni hammasini chekkaga surib, o'zlariga kerak bo'lganligi uchun hadis zaif deyshyapti. Nimaga? Vasilani inkor qilib qo'yishgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni vasila qilish inkor qilmagan. O'shaning uchun hadisni qoraytirish uchun, ya'ni yo'qqa chiqarish uchun bizga hujum qilishyapti. Shuning uchun siz yosh ekansiz, ukam, ko'zingizni oching. Ehtiyot bo'ling, shoshilmang. Bu nozik masalalar. U montajni o'zida tushunmagan odam mantiqan shirk bo'lsa kerak deb ketishi to'g'ri emas. Aniq dalili bor bu gaplarni. Dalili bor. Dalilni aytishimiz kerak, bizni yoqtiradi, yoqtirmaydi. Tushunarli bo'ldi. O'zi biladi. Xo'p, keyingi savol. Tushunarli bo'ldi, video darga oxirgacha bo'lmagani tushunmadim. Endi o'zi to'g'risida savollarim ko'proq. Adnaklassnikdagi sayt ham o'zingiznikimi? Yo'q. Abror Muxtor Ali Toha Hafizullohmi? Meniki emas. Adnaklassnikda yo'qman. Sizniki emasmi? Yo'q. Adnaklassnikda hali bir rasmingizni qo'yib, o'ynatish qo'yib, tashlab o'zingizning saytingiz nomingizni ochib, rasmlaringizni qo'yish qo'ygan ekan. Yo'q, Adnaklassnikda yo'qman. Keyin hali bir chiqdi zariya, O'zbekistonda aktrisalari Rossiyaga borib bir haykaldimi, bilmadim-da. Haykalga o'xshagan narsani olib rasmga tushgan ekan, shularga bir raddiya qilib so'z aytgan ekansiz. Rossiya emas, u Tashkent City. Tashkent City ham bilmayman, qayer. Sizlar millatni qadrini pastga o'ryapsan deb aytgan ekansiz. Kofe beringlar. Hali rasmga tushganligi yo'q. Xo'p. O'shinga o'zi ular dinlagina uzoqroq odamlar bo'lsa qanday ular millatni pastga uradi? Ularga bir boshqacharoq raddiya bo'lmaydimi? Men ashatda tushunmay qoldim. Bir diniy odam bo'lsa ekanda aytsa boshqa gap. Qanaqa bo'lsin? Qanaqasi menga zakaz aytib yuboring. Yozib olay, zakazni o'shanga qarab mo'jallab qilib olamiz. Endi sizlar ahli ilm odamsizlarda hozir hafta oldidagi sizlarga qarab sizlarning so'zlar bilan ko'pchilik ish ko'radi. Ho'p. Endi hozir u siz aytgan so'zlaringizda men o'zim tushunishim bo'yicha ularni yaxshi odamni tushunib olyapman-da. Iya.
Nimaga unaqa tushunib olyapsiz? Siz aqlayapsiz, u ishlarni qilishmadi, rasmga tushmadi. Sanoatni to'xtatdim deyapsiz. Nima demayapman? Sanoatni to'xtat, qo'shiqchiligini yig'ishtir, fohishalikni qo'y, deyishli yo'q. Shunchaki rasmga tushmagan millatni pastga uryapsan. Biz o'zbek zavon millatimiz. O'zingiz ham millat bo'lishlikka targ'ib qo'ymayapsizmi bunday qilib? Hey. Bu savol taraf yaxshilik emas. Agar tushunadigan bo'lsangiz tushuntirib bering, tushunmagan bo'lsangiz uzr. Xo'p, men juda sabrli odamman-da. Savollaringizni qaytadan yana bir anaqa qilib olsak, elaydan o'tkazib olsak. Ko'pchilik sabr qilmayapti hozir. Anaqalarda yo'qoting bu devorga gapirganday bo'libsiz deyishyapti. Sizni men devor deb o'ylamayman. Harakat qilaman tushuntirishlikka. Xo'p, o'sha suhbat o'tib ketganiga ancha bo'ldi-da. Men otarchilar to'g'risida, bunaqa ashula aytib yurganlar to'g'risida ko'p meni gaplarim. Hammasini yig'ib olib kelsangiz, uni tagida siz nafas ola olmay qolasiz. Hozir nafas olib turing, ularni aytmay turaylik. Nima qilay? Menga bir formula chizib bersangiz, shu formulaga qarab ergashaman. Keyin mabodo yana shunaqa gap gapiradigan bo'lsam, siz bilan bog'lanaman. Endi nima qilay? Yana nima deb gapirishim kerak deb aytaman. Shuni aytib bering, nima qilay? Birinchi. Bo'ldi, uzr, sizga birini aytib qo'yibman, kechiring meni. Nima qochib ketyapsiz? Nima qochib ketyapman? Prosta sizga kechirim so'rayapman. Hozir qanday formula tuzib beraman? Aqlli odamga qanday aql o'rgatib beraman hozir? Men savol tariqasida beradim sizga, bunday qanday deb ish yurganini o'qib qo'ying. Yo'q, hozir aytyapsiz-ku, nimaga fohishalikdan to'xtadimayapsiz? Nimaga ashula aytishdan to'xta, san'atni yig'ishtir demayapsiz, deyapsiz-ku. O'sha shu fikrlaringizni aytyapman. To'g'rilar shuni aytyapman. Siz samimiy quloq soling. Men o'zimni ahli ilm deb taqdim qilmayman-da. To'g'ri, ozmos shar'iy bilimlar to'g'risida madrasa ko'rdim. 2-3 madrasa bitirdim, institut, universitetlarni o'qib tugatdim. Lekin hali ham talaba ilm davom etyapmiz. Har kuni darsimiz bor, har kuni kitob o'qiyapmiz. Lekin siz meni ahli ilm deb e'tirof qilyapsiz, aytyapsiz shunaqa deb. To'g'rimi? Ha. Meni ahli ilm deb bilasizmi? Sizmi? Ha. Darstanimayman. O'xlas nima da? O'rta chalkashda yo'q, yo'q, yo'q. Ya, o'zi shuna bo'lib turibdi, chalkash o'tib. Siz rostini aytay. Siz rostini aytay, sizga aldab nima qilaman? Yo, ahli ilmsiz, ahli ilm bo'lganingizdan keyin mana bunaqa mana man haqimda sizni xulosangizni farosatli odam ko'rib bilib turibdi. Ahli ilm deb e'tirof qilgan odamga aql o'rgatilmaydi. O'zi to'g'ri aytdingiz. Aqlingiz joyida, qana aql o'rgataman deyapsiz. To'g'ri, aqlim joyida meni. Menga aql o'rgatishlik uchun men aqlsiz ish qilsam, aql o'rgatadigan aqlli odamlarning gapini qabul qilaman. Lekin sizda hozir arabchasini bilmayman deyapsiz. Istasbini ma'nosi nima? Tushunyapsizmi desam, yo'q, bilmayman deyapsiz. Lekin menga mana bu gapni gapirish kerak edi, undoq qilish kerak edi deyapsiz. Lekin onangizdan duo olganmisiz desam, xijolat qilaman deyapsiz. Bitta onangizdan duo olishlikka yaramayapsiz ya'ni. Balki xizmatini qilib yurgandirsiz, lekin qo'lingizni ochib, ona haqqimga duo qiling deya olmaydigan darajadagi bolasiz. Qana qilib o'zingizdan biroz ko'proq ko'ynak yirtgan odamga bundoq qiling, ana uni gapiring, buni gapiring qilasiz. Siz undan ko'ra nasihat olishingiz kerak, aytishingiz kerakki, onamdan qanday duo olay deb so'rashingiz kerak. Yo'lini o'rgating deyishingiz kerak. Adamdan qanday duo olayin deb so'rashingiz kerak. Sizning vazifangiz shu. Vazifangiz shu. Siz oldingizda onangizdan duo olishni usulini bilmaydigan bolasiz. Qana qilib boshqa odamga aql o'rgatasiz? Bunga o'xshagan narsa qatta onadan duo olish farzmi? Farzmi ota-onadan duo olish? Albatta farz. Qayerda, qaysi oyatda buyruq bo'lgan? Qaysi hadisda buyruq bo'lgan? Dalil aytib beringchi-nga shunga. Men sizdan eshityapman farz degani. Men bilaman ota-onadan qaysi yo'l bilan qanday qilib duo olishliklar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, ota-onani rozi qilgan Allohni rozi qilgan bo'ladi. Ota-onani g'azabiga uchragan
Allohning g'azabiga uchragan bo'ladi. Ota-onaning duosini olish farz ekanligi to'g'risida islom ummati bugunga qadar ixtilof qilgani yo'q. Ota-onani Alloh taolo Qur'oni Karimda vahfiz lahuma janahadh-dhulli minar rahmati dedi. Ularga rahmat qanotingni yoz dedi. Ota-onaga ota-onaga dalil so'rayapti, dalil aytayapman. Ota-onaga yaxshilik qilish qayerda? Qur'onda kelgan bo'lsa, yonida Allohga itoat qilish kelgan. Alloh taolo aytadi Qur'onda: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana." Alloh taolo hukm qildi, farz qildi. Nimani farz qildi? Qada degani hukm degani, buyruq. Ya'ni bu islom ummatining zimmasidagi vojibot, tark qilib bo'lmaydigan birlamchi vazifa. Nima? Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu. Faqat o'zigagina ibodat qilish. Faqat Alloh o'zigagina ibodat qilishlikka buyurdi insonni. Va bil validayni ihsana. Ota-onasiga yaxshilik qilishlikka buyurdi. Yonma-yon. Qayerda Qur'onda Alloh o'ziga ibodatni buyurgan bo'lsa, ota-onaga yaxshilikni buyurgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning barcha hadislarida eng birinchi gunohi kabiralarni saraganlarida ash-shirku billah va uququl validayn deganlar. Allohga shirk keltirish eng katta gunoh, ikkinchisi ota-onaga oq bo'lish deganlar. Ota-onaga oq bo'lish shu ota-onaning duosini olmaslik. Endi sizni men ota-onasiga oq bo'lganlar jumlasini sanamayapman. Sanamayapman. Men deganim ota-onasini duosini olish, yaxshiligini qilish. Farzligi to'g'risida hech kim ixtilof qilmaydi uni. Siz menga duo olganmisan deb savol berdingiz. Men xizmatini qilyapsam, yaxshilik qilyapsam deb savol berdingiz. Men sansiramadim. Duo olganmisiz dedim. Duo olganmisiz yo xizmatini qilyapsizmi? Qaysi birini berdingiz? Duo olganmisiz dedingizmi? Ikkalasi yonma-yon. Duo qilish xizmatini qilish bilan bo'ladi. Endi xizmatini qilib yaxshilik qilyapman. Endi oldiga borib qo'lingizni ochib menga duo qilib bering deb hali so'ragan yo'qman. Shu to'g'ri ma'noda tushunib, o'shinga javob beradi. Yo, so'rang, so'rang. Ota-onaning duosini olish kerak. Yo, men o'sha taraflama so'rovni javob beraman, tushunib, tushunib. Men kechirasiz, u xizmat taraflama burilganini tushunmay qolaman. Ko'p narsani tushunmay qolyapsiz-da, bratishka. O'qing, kitob o'qing, o'rganing. Savol yo'q boshqa? Yana montajlardan savollar bo'lsa? Yo'q, rahmat. Ha, yo, domla bo'ldi, montajlardan ham boshqasidan foydali bo'lgan. Salomat bo'ling.